Assalomu alaykum aziz birodarlar. Mana bugungi sovg'alarni topshiramiz. Keladigan hayit ayyomi bilan bir otaxonni, onaxonni tabriklaymiz. Otaxonimizning 53 yosh tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Onaxonimizning hayit keladigan bayrami bilan tabriklaymiz. Sizlarda ham shunday imkoniyat bor aziz birodarlar. Imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar. Keladigan hayit barchalaringizga qulluq bo'lsin. Mana shu sovg'alarni topshiramiz. Videoni topshirsangiz tomosha qilinglar. Kimda kim videoda yangi bo'lsa, bitta-bitta podpiska, layklar bosish esdan chiqmasin. Shunday chiroyli, ajoyib, muborak kunlarda barchalaringizga shunday sovg'alar topshirish nasib ro'zi aylasin. Hozir sovg'alarni topshiramiz. Bizning manzil Jaloliddin Balxiy nohiyasi, Karl Marks uchastkasida aziz birodarlar. Dinleriniz sağ olsun, vaqtlarınız hoş olsun. Bizi hürmet qilib sizlar, sizlarni Xudo hürmet qilsin. Rossiyada bolalarim ham sog' salomat o'ynab, kulib ishlab kelsinlar. Dinleri sog', vaqtlari xo'sh bo'lsin. Menga qilgan xizmatlari bolalardan qaysi nasib qilsa, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hammamiz sizlarga ham nasib qilsin, shunday yaxshi kunlar nasib qilsa sizlarga ham hajga borish bizga sunnat farz nasib qilsin, sizlarga ham nasib qilsa farz hajlar nasib qilsin. Haji baba, haji mama bo'lib yuringizlar. Allohu akbar. Rahmat. Farzandlaringiz nomidan juda ajoyib she'rlar bor, shu she'rlarni ham qabul qila olasiz degan umiddamiz. Jonimsan, jahonim demasangiz ham, dunyoda yagona borimsiz otam, mehrini baralla oshkor etmagan yuragim qalbimda mehrimsiz otam. Mol dunyo o'tkinchi o'tadi degan, ko'zimni to'q qilgan nafsimsiz otam, egilgin, bukilgin, sinmagin degan, qaddimni bo'ylagan g'ururim otam. Birovni dilini og'ritma degan, siz mening eng toza vijdonim otam. Tosh bo'ron qilsalar tosh otma degan, o'tkinchi dunyoda halolim otam. Rahmat, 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 rahmat. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Dinlar sog' bo'lsin, Xudojon. Rahmat Xalqo'jon, Baxtiyorjon, rahmat. Ha, dinlaring sog' bo'lsin. Salomat bo'lsin. Sog' salomat o'ynab, kulib ishlab kunlar nasib qilsin. Safarlaring bexato bo'lsin, Xudojonim. Rizqi bersin, olib kelgan kenger aldirmanglar, to'lib kenger to'gilmanglar, safarlaring bexato bo'lsin, sog' salomat o'ynab, kulib ishlab kunlar. Farzand serdavlat bo'lar nasib. Onajon, sizga ham bir ajoyib to'rt qator she'rlarimiz bor. Mehribon, xushzabon, ko'ngli oppog'im, so'zlari shirindir, qalbi yumshog'im. Dilimga g'am qayg'u ulashgan onim, ko'nglimni ko'targan mehribon onam, barchadan mehribon farishtam. Rahmat, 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 rahmat. Shunday dunyodagi barcha ota-onalarimiz sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Farzandlarni baxtiga nimaki yaxshi niyat qilgan bo'lsa, ilohim yaxshi niyatlarga niyatlarga yetib yursin. Sizlar ham niyatlaringizga yetib yuringlar. Hurmat shu xonadonda doim to'ylar, xursandchiliklar bo'lsin. Aytganingiz bo'lsin. Bir duo berasiz, biz qaytamiz endi. Hojatlar duo berasiz endi. Başlarınız omon bo'lsin, salomat bo'ling. Bola-chaqalaringiz boshda doim qoldan bo'lib yuringizlar. Har bir kuningiz fayz barakali bo'lsin. Alloh sog' salomat bo'lsin. Alloh Ramazon oylarida bizni hurmat qilsinlar, sizlarni Xudo hurmat qilsin, nasib qilsa bu xizmatlaringiz sizlarning bolalaringizdan qaytsin nasib qilsin. Yana otalaringizga sizlar ham shunday hurmat qilib, shunday izzatli qilib, baxtli bo'lib yashangizlar. Dinlaringiz sog' bo'lsin, qo'shqonlaringiz bilan qo'sha qaringizlar Xudojon. Bolalarim ham Xudojon sog' salomat o'ynab kulib kelsin. Bizni hurmat qildi, Allohim ularni ham hurmat qilsin Xudojon. Rahmat, xush kelibsizlar. Mana bugun aziz birodarlar, uydagi oilalarda ham shunday sovg'alar bor ekan, shu sovg'alarni topshiradi. Marhamat, tomosha qilamiz. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim? Ulardan boshqa birovdan bu koshonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Duo bering. Amin. Ömürlerin uzoq bo'lsin, sog' salomat o'ynab kulib. Har bir kunlaring fayz barakali bo'lsin, sog' salomat o'ynab kulib. Tug'ilgan kuningiz qilli bo'lsin, Xudo martabangiz baland bo'lsin, nasib qilsa yana har hajga borish ham Allohim nasib qilsin, Xudojonim yetkazsin. Yana bu bolalaringizdan yaxshi-yaxshi xizmatlar qaytsin, Xudojonim yetkazsin. Yana o'ynab kulib ertaga 100 ga kiring inshaalloh hammamiz. Yarim marta tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin, bir qarsak bo'lib qolsin, qarsak bo'lsin. Rahmat. Salomat bo'ling. Unutma avvalo ota onang holini so'rmoqning, juda bo'lgach o'zing yoqlashga bahonang topilmaydi. Alloh bo'lsin. Farzandli bo'lsin, Alloh qizi ko'p bo'lsin, Baxtiyorjonning kelinchagi bu. Xudo o'zi qulluq qilsin, sog' salomat o'ynab kulib, bolali chaqali baxtli bo'lib yursin. Alloh. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang